Yiqilib tushgandim shu yerga aynan. Turbalar yorilib havo qolgandi aynib. Kanalizatsiya yo'qolib ketgandi tayini. Lek natijani ko'rib, biz ketdik yayrab. Mana sizlar kelib ketganingizdan keyin, ertasi kuni mana hokimiyatdan kelib, o'sha vada kanaldan kelib, zani kanalizatsiyani tuzatib ketishdi. Xorjizicha mana toshmayapti-da, Xudoga shukr, yaxshi. Mana shu bitta katta muammo o'zadan qutuldirdinglar. Umringizda baraka topinglar, mana sizlar keldinglar, kanalizatsiyalar yaxshi bo'ldi. Hozir kanalizatsiya to'xtadi, sassiqdan qutuldik. Sizlar bo'lmaganda bunda har qachon uchun o'tirardik sassiqda. Yodingizda bo'lsa, aynan mana shu yerdan kanalizatsiya turbalari yorilib, suv oqayotgandi. Endi esa hammasi o'z joyida. 3 marta suv toshib ketdi, narsalar tiqilib qoldi. Mana oldingi safar kelib, ko'rib ketishdi, baraka topgurlar kelib, shora ko'rishdi, yo hozir yaxshi. Bolalarimiz mana bemalol yurishibdi, baraka topsin. Biz aynan shu yerni ham qilgandik mavzu. Mana bir haftadirki bu yerda ham oqmayapti suv.